o'zi yoshlikda ana ibora bor-ku, botanik yoki misol uchun achkarik deydi yoki tam nerd. Qanaqa yosh bola bo'lgansiz? Yo, men o'ylayman, ko'proq botan bo'lgan bo'lsam kerak. Yoshligimda ko'proq introvertroq edim shekli. Kitobni ham o'zim qolsam, o'zim yozuv-chizuv qilsam, narsalar qilsam boshqa bo'lib. Yo, lekin unaqacha zamkutganligi nima deydi xrestomatiyadagi batan emas. Mani sinfdoshlarim, anaqa institutdoshlarim judayam qalin o'rtoqli, masalan qanaqa biram razlichenyalar qilardik, ish qilib bo'ladi. Ishkallar ham bo'lardi. Yo, lekin agar mana ichimda anaqa qilsangiz, haqiqatdan man judayam ko'p bir narsani o'rganib yo bir narsani qilib shundan kayf olardim.